turmush o'rtog'iga, o'zini yostiqdoshiga o'zini muhabbatini izhor qilish kerakmi? Bu ba'zi faktorlarga bog'liq, ya'ni insonning temperamentiga, boya aytganimizdek tabiatiga. Mana shunaqa jur'atsiz ayollarga qanday tavsiya berasizki, ular sizdan shu jur'atni olishsin va shu bugun shu dasturni ko'rib oqish joyini shunday stop qilib yugurib borib xo'jayiniga o'zini muhabbatini izhor qilsin, hech bo'lmasa telefonda SMS yuborsin. Masalan, shunday qaynonalar bor, o'g'lini qizg'anadi. Ana shunday holatlarda o'zini hissiyotini yoki o'zini muhabbatini, o'zini yaxshi ko'rishini ifoda qilmoqchi bo'lgan ayol qanday yo'l tutish kerak? Qaynonalarimizda shunday savol tug'ilishi mumkin. Endi yo'q, qayerdan chiqqan odat bu qaynonani oldida muhabbatini izhor qilish? Qaynonaga ham oson emas, chunki uyga butunlay odatlari, o'zini turmush tarzi butunlay begona, boshqacha bo'lgan qiz kirib keladi. Erkak ham onasi bilan, ham turmush o'rtog'i bilan gaplashib olishi kerak. Aynan stress holatda erkak kishini o'zini yo'qotmaydi. Ming aqlli bo'lsin, donishmand ayol bo'lsa, stress bo'lgani butunlay o'zini yo'qotadi. Ovqating chiroq olib kelmaysanmi? Qanchaga millayapsan degan payt ayol o'zini qanaqa tutish kerak? Erkaklar ko'pincha shu xolerik temperamentda bo'ladi. Erkak kishini o'zgartirib bo'lmaydi. Birinchi o'rinda Alloh roziligini topish turadi musulmon odamda. Bu uchun qilingan hamma sa'y-harakatlar, amallar uni to'g'ri yo'lga boshlaydi. Zulm qilinganga sabr qilinmaydi. Bu butunlay boshqa masala. Ayol kishi bu darajada ongsiz bo'lishi kerak emas. Ursa, tepsa, pichoq bilan qo'llasa, amani peshonam shu yozilgan ekan, sabr qilishim kerak ekan. Bu shariat bizdan bu narsani talab qilmaydi. Bu nima bu? Hozir sabr qilma degani bu oiladan kechib ketishmi? Bo'ldi, oilani buzib yuborish kerakmi degan fikrlar ham bo'lishi mumkin. Buni ongida o'sha xor bo'lish, o'zini qurbon qilish psixologiyasi tursa, u hamma joyda ham xor qilishadi unaqa ayollar. Nima qilish kerak bunday vaziyatda? Assalomu alaykum, saodatli xonimlar. Bugun yaxshi niyat bilan chiroyli bir loyiha boshladik. Inshaalloh juda ham ko'pchilik ayollarimiz uchun manfaatli bo'ladi. Sababi barcha ayollar baxtga, saodatga, muhabbatga erishishga haqli va biz bu yo'lda izlanayotgan, bu yo'lda rivojlanayotgan, o'z ustida ishlayotgan ayollarimiz uchun bu loyiha haqiqatdan ham bir foydali bo'lishiga ishonamiz. Chunki juda ham ko'pchilik ayollarimiz ayni mana shu yo'lda izlanishyapti, rivojlanishyapti, baxtlarini, saodatlarini mukammal bo'lishi uchun qo'ldan kelgan barcha ishlarni qilishyapti. Bu juda ham quvonarli hol. Ayniqsa ular o'z muammolarini hal qilishda, rivojlanishda mutaxassislarga murojaat qilishayotgani, to'g'rirog'i psixologlarga murojaat qilishayotgani ham quvonarli. Ammo bu yo'lda bir kichkina bir holat borki, to'g'ri mutaxassisni topish ham aslida bu bir ilm. Bugungi ko'rsatuvimizda biz aynan to'g'ri psixologlarga murojaat qilish va umuman psixologiya nima ekanligi, din va psixologiya buning uzviy bog'liqligiga qolaversa, sizni qiziqtirgan juda ham ko'p savollarga javob topish ilinjidamiz. Va shu maqsadda dasturimizga Muslimat va Bintu Sodiq kanali psixologi Madina Jo'rayevani taklif etganmiz. Madina opa, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Sizni ko'rganimdan juda ham xursandman. Inshaalloh bizni tomosha qilib turgan ko'pchilik ayollarimiz uchun manfaatli suhbat va manfaatli ilmlar berishingizga ishonaman. Inshaalloh. Rahmat. Xo'sh, Madina opa, birinchi savolim aynan psixologiya nima va uni ruhiy tarbiya bilan taqqoslash mumkinmi? Chunki Hazratimiz Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusufning kitoblarini bilamiz, ruhiy tarbiyani ko'pchiligimiz mutolaa qilamiz, fikr qilamiz, albatta uni hayotda o'zimizga tatbiq qilishga harakat qilamiz, lekin har doim ham bunga ehtimol yo ilmimiz yetmaydi yo sabrimiz yetmaydi. Ayni mana shu jarayonda mutaxassislar biz uchun juda ham muhim. Xo'sh, yana o'sha savol. Psixologiya va ruhiy tarbiya qanchalik bir-biriga uzviy bog'liq? Psixologiya va ruhiy tarbiya juda bir-biriga chambarchas bog'liq. Negaki psixologiya va din bir-biridan ajratilmagan sohalar bo'lgan 9-asrgacha. 9-10 asrdan keyingina sekin-sekin din alohida, psixologiya alohida bo'la boshlagan. Chunki psixologiya so'ziga psixologiya degan termin berilgandan keyin. Lekin bu gap isboti uchun shunaqa narsa aytmoqchimanki, masalan 9-asrda yashab o'tgan Al-Balxiyni agar kitoblariga murojaat qiladigan bo'lsak, bu olim kitoblarda o'sha yozib o'tgan vasvasa, qahr, g'azab,
tushkunlikka tushish, mana shu kognitiv holatlarni o'sha kitoblarida qanaqa bu holatdan qutulish shu narsalarni yozgan bo'lsalar, hozirgi kunda bu narsalar psixologiya deb ataladi. Lekin u zamonda psixologiya termini bo'lmagani uchun bu aynan dinga bog'liq holat bo'lgan, dindan ajratilmagan holat bo'lgan. Nima uchun? Chunki masalan hozirgi psixologiyada ishlatadigan terminimiz masalan человеческая природа, ya'ni inson tabiati deymiz. Bu shar'iy agar qaraydigan bo'lsak fitrat. O'sha zamon kitoblarida bu narsa fitrat deb aytilgan. Yoki nafs terminlari. Agar hozir ham shu narsani agar o'zbek tilida tarjima qilsak, psixologiyadan bu nafs. Nafs inson jilovlashi orqali o'z emotsiyalarini jilovlagan bo'ladi. Ya'ni o'z hissiyotlarini jilovlagan bo'ladi. Shuning uchun ham din boshqa, psixologiya boshqa deyish, alohida ko'rish bu biroz noto'g'riroq narsa. Islomiy psixologiya bu ayni islomdan olingan bir ilm. Bir-biriga bog'liq bo'lgan ilm to'g'rirog'i. Demak, din va psixologiya bir-biriga uzviy bog'liq ekan. Bugun juda ham ko'plab psixologlarga ayollarimiz murojaat qilyapti va ayrim mutaxassislar aynan ehtimol dinni tushunmagani uchun yoki bu yo'lda bir ilmi bo'lmagani uchun, faqat psixologiyani o'rgangani uchundir ehtimol ularga murojaat qilgan o'sha mijozlarini deymizmi, e'tiqodiga ozgina ta'sir qilib qolayotgan holatlar ham bo'lyapti. Aynan ayollarimiz to'g'ri ilm olish uchun, muammolarga to'g'ri yechim topish uchun qanday mutaxassislarga murojaat qilish kerak? O'zini muslima deb hisoblagan ayol, umuman musulmon odam, demak, islomdan xabari bo'lgan, shariatda amallariga bo'ysunadigan, amallarni to'liq bajarishga harakat qiladigan, shariatni yaxshi tushunadigan insonga murojaat qilish kerak. Shunda u e'tiqodiga xos ravishda harakat qilgan bo'ladi. Xo'p, endi insonni tashqi qiyofasiga qarab yoki kiyimiga qarab uni e'tiqodiga baho bera olmaymiz. Yo'q, albatta. Demakki, mutaxassisga murojaat qilayotgan mijoz ham o'sha mutaxassisning tashqi ko'rinishiga yoki kiyimiga qarab borgan bo'lishi mumkin, lekin aynan to'g'ri yo'nalishda ketyaptimi yoki noto'g'ri yo'nalishda ketyaptimi, uni anglamasligi mumkin. Bu tabiiy, chunki aynan qaysi so'zda yoki qaysi harakatda yoki qaysi bir maslahatlarda mijozlar tushunish kerak. Bu to'g'ri yo'nalishmi yoki noto'g'ri yo'nalishmi? Qaysidir so'zda yoki amalda o'sha psixologga to'g'ri yo'lda yoki noto'g'ri yo'lda ekanini anglash uchun o'sha muslima ayolni birinchidan ilmiga yetish kerak bo'ladi. Ya'ni u agar Qur'on va hadislarga murojaat qilib turadigan, shariat qonun qoidalarga amal qiladigan odam bo'lsa, o'sha psixolog insonni to'g'ri yo'lda yoki noto'g'ri yo'lda darrov ajratib oladi o'zi. Lekin ilmimiz agar past bo'lsa, tabiiyki biz ajratib olishimiz nihoyatda qiyin masala. Xo'p, demak, ilmi bor ayolni bildik. Haqiqatda ilmi bor ayol ajratib olish xususiyatiga ega. Lekin bu ko'rsatuvdan maqsad shundaki, aynan ilmi yo'q, bu narsani tushunmaydigan, lekin tushunishga harakat qilmoqchi bo'lgan, to'g'ri yo'lni tanlashni istagan ayollar. Bilamizki, Muslimat kanali va Bintu Sodiq kanalida tanlovlar e'lon qilindi. Bir qancha xayrli ishlar amalga oshirilyaptiki, ya'ni ayni mana shu yo'lda bu kanal rahbariyati, xodimlari, umuman ijodkorlari juda ham ishlashyaptiki, ayollarni to'g'ri mutaxassislarga murojaat qilishlariga va mutaxassislar ham mijozlarga iloji boricha to'g'ri yo'nalish berishlariga. Ehtimol ular ham bilishmayotgan bo'lishi mumkin aynan xato qilayotganini. Bu borada kanalda nima o'zgarishlar, nima xayrli, manfaatli tanlovlar e'lon qilingan? Bu yo'lda Oddinaxon Muhammad Sodiq rahbarligidagi Bintu Sodiq va Muslimat.uz kanallari xodimlari 1443-hijriy yil uchun tanlov e'lon qilishdi. Bu tanlov 3 ta shartdan iborat. Birinchisi bu psixologiya o'zi nima va ruhiy tarbiyani psixologiya bilan taqqoslash mumkinmi? Ikkinchisi, yurtimizda faoliyat yuritayotgan psixologlarni islomga zid tasarruf va tushunchalarni ochib bering va yillik tanlov g'olibiga aylaning. Va uchinchisi, psixologiya va psixologlarning insoniyat farovonligi tutgan o'rni borasida ma'lumotlar taqdim eting va ularga hayotiy misollar keltiring. Bu tanlovda ishtirok etgan ayollar o'zi uchun to'g'ri psixolog tanlashda adashishmaydi, chunki tanlov bizani kanalimizga kelganidan keyin bu ustida juda ham katta ishlab olib boriladi.
Bu ishlar natijasida boya siz aytgan savolingizga binoan ayollar to'g'ri psixolog tanlash, psixologiya o'zi nima, dinga qanaqa bog'liqligi bor, mana shu savollarga to'g'ri javob topib olishadi. Demak, aynan psixolog qidirayotgan yoki hattoki o'sha mutaxassisga murojaat qilgan ayollar to'g'ri mutaxassisga murojaat qildimi yo'qmi, yoki bo'lmasam o'sha aynan psixolog qidirish jarayonida to'g'ri yo'nalishda ketyaptimi yo'qmi, bu savollarga ushbu tanlovda javob topa oladi. Inshaalloh. Aynan bu tanlovni paydo bo'lishi, e'lon qilishi nimadan kelib chiqdi? Bilishimcha, shu ustozimiz Odinaxon Muhammad Sodiqqa juda ham ko'p murojaatlar bo'lgan nazarimda, shundaymi? Binti Sodiq va Muslimat.uz kanallariga juda ham ko'plab murojaatlar bo'ldi. Shu sabab biz shunaqa tanlov e'lon qildik. Ya'ni psixologga savolim bor rukniga ham juda ham ko'plab shunaqa ma'noda savollar keladi va Odinaxon Muhammad Sodiq ustozimizga ham shaxsan shunaqa murojaatlar juda ham ko'p bo'ldi. Aynan dinga zid bo'lgan noto'g'ri yo'ldan turib maslahat berayotgan psixologlar ustidan har xil fikrlarni bayon qilishdi muslimalar. Mana shu narsa bunaqa tanlov e'lon qilishga turtki bo'ldi. Juda ham o'rinli tanlov, chunki aynan ayollarimiz uchun to'g'ri yo'nalish topib olish juda ham muhim. Xo'sh, mana sizga ayollar murojaat qilishadi o'zlarining muammolari bilan, masalalari bilan. Siz ularning masalalarini yechayotganingizda aynan dinni qanday bog'laysiz? Qaysi yo'nalishlari bilan ularga misollar keltirasiz? Asosan Shayx hazratlari Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahulloh kitoblari, bu ruhiy tarbiya, bu tafsiri hilol, bu hadis va hayot kitoblari va ko'p qo'llaydiganim bu amallar niyatga ko'radir. Mana shu kitoblariga bog'langan holda, shu kitoblardan misollar keltirgan holda men ishlayman. Ayollarimiz bilan tabiiy Qur'oni Karimdagi oyatlarning sharhiga murojaat qilamiz va hadis kitobiga ham murojaat qilamiz. Ko'proq sizga murojaat qilayotgan ayollar masalalari qaysi mavzuda ko'proq? Asosan mavzular er-xotin munosabatlari, qaynona-kelin munosabatlari, bola tarbiyasidagi qiyinchiliklar, ayollarning tushkun kayfiyatdagi holati, ya'ni o'z ustida ishlash xohlaydi, lekin qanaqa ishlashni bilmaydi yoki o'zini eriga loyiq ko'rmasligi, hayoti tinch osuda bo'lsa ham, lekin o'zini shu turmush o'rtog'iga loyiq ko'rmasligi, ko'proq shu masalalarda murojaat etishadi. O'zini bahosini bilmasligi, qadrini bilmasligi. Keyin bo'lmasam o'sha sizning murojaatlaringizdan kelib chiqqan holda hayotiy misollar bilan ayollarimizga bir ozgina tavsiyalar yoki bir yo'nalishlarni ko'rsatib o'tsak, chunki baribir ham aynan psixologiyaga oid ko'rsatuvlarda ayollar o'zini muammosini qidiradi, o'ziga yaqin, qalbiga yaqin qanaqa jumla bor, qanaqa hayotiy misol borki, men undan xulosa olsam, chunki ayollarimizda baribir ham ozgina andisha bor, har doim ham o'zining muammosini ayta olmaydi, hattoki o'sha ijtimoiy tarmoq orqali ham o'zi ko'rinmasa ham murojaat qilish mumkin, lekin shundan ham o'ziga devor qo'yadi, baryer qo'yadi. Shuning uchun keling shuna ayollarga ibrat bo'lishi uchun bir ayrim misollarni keltirib o'tsak, masalan, birinchi aytganingiz er-xotin munosabatlari. Umuman er-xotinning muhabbatli, to'g'rimi, bir baxtli munosabatlarida ayollar nimalarga e'tibor qilish kerak? Biz o'rganib qolganmiz, o'zimizni qalbimizdagi his-tuyg'ularimizni ifoda etmaslikka, uni bekitishga, uni o'sha aytmaslikka yoki bo'lmasam nima uchun men aytaman, nima uchun birinchi xo'jayinim aytmaydi, birinchi xo'jayinim aytish kerak, aytmaydilar, men ham aytmayman. Shunaqa holatlar juda ham ko'p bo'ladi. Ammo aynan mana shunday holatlarda ayollar o'zini qanday tutish kerak? Hamma janjal asosan shundan kelib chiqadi, ya'ni o'zini his-tuyg'uni ifoda eta olmaslikdan. Agar ayol kishi o'z vaqtida o'z his-tuyg'ularini, ya'ni psixologiyada bu emotsiya deyiladi, agar emotsiyalarni, his-tuyg'ularni vaqtida ifoda etishni bilishsa, muammo joyida hal bo'ladi. Ichiga solib yurib keyin birdan portlash hosil bo'ladi, chunki ayol kishi bu emotsional xilqat, ya'ni u har doim his-tuyg'uga beriladigan inson, lekin joyida chiqazib yubormasa, u yig'ilib oxiri bir portlash sodir bo'ladi. Ko'p janjallik shu sabab bo'ladi. Bu lekin negativ hissiyot haqidagi gap. Yaxshi hissiyotini, muhabbatini, sevgisini, yaxshi ko'rishini aytishda ayollar o'ziga baryer qo'yadi, devor qo'yadi, ayta olmaydi yoki aytishni uyat deb biladi. Yoki musulmonchilikka to'g'ri kelmaydi deydi, ibo, hayo degan narsa bor deb o'ziga bir baryer qo'yadi. Bu to'g'rimi? Va umuman o'zim turmush o'rtog'iga, o'zini yostiqdoshiga o'zini muhabbatini izhor qilish kerakmi? Men o'ylaymanki, izhor qilish kerak. Chunki erkak kishiga juda ham yoqadi ayol kishidan
u haqdagi yaxshi fikrlar, sevgi muhabbat borasidagi o'sha fikr almashinuvlari bor bo'lishi kerak. Negaki har bir inson o'zini jufti haloli tomonidan qadrlanishini, izzat ikrom qilinishi, hurmat qilinishini, unga mehr muhabbat borligini eshitish xohlaydi. U ayol bo'lsin, u erkak bo'lsin. Shuning uchun ayol kishi bu oilada gap qovun to'g'rilaydigan inson. Erkak kishini jahli chiqib turgan paytda ham agar unga shirin gaplarini aytishi bilsa, o'zini mehr muhabbatini izhor etishi bilsa, shu erkakni bu ayol uchun haqiqiy ne'mat ekanligini tan olgan holda agar shunaqa fikrlarni ifodalashi bilsa, men o'ylaymanki har qanaqa erkakka bu faqat yoqadi. U o'zini to'g'irlab ham oladi. Agar jahli chiqib turgan bo'lsa ham to'g'irlab oladi. Xo'p, bizga masalan siz bilan menga ehtimol o'tirib gapirish osondir, masalan yaxshi ko'rishni aytishni bilsa, emotsiyasini boshqarishni bilmaydi. Yo'q, bilmaydi. Xohlaydi, lekin qila olmaydi. Qalbida muhabbati bor, ayta olmaydi, bo'ldi, ayta olmaydi. Nima qilsa, nima qilsam, qanaqa qilib aytsam bo'ladi yoki bo'lmasam o'sha o'zini egoizm deymizmi yoki bo'lmasam g'ururi deymizmi? Yo'q, ular aytmayaptilar-ku, nima uchun men aytishim kerak degan bir e'tirozlarim bo'ladi. Nima tavsiya berasiz ayollar, ya'ni aynan o'zining his tuyg'usini faqat yuragida saqlaydigan ayollarga qanday tavsiya berasizki, o'sha tuyg'uni ular yuzaga chiqarishi uchun? Masalan, o'zimning oilamdan bir misol, kichkina qizim 4 yosh paytlarida uyimizga bir keyin mehmon bo'lib kelganlarida rasmlar bor, farzandlarim, oilam, turmush o'rtog'im bilan tushgan rasmlar bor. Shuni endi farzandim tanishtirib kelinimga, bu men, bu ukam, bu opam, bu esa ayam bilan dadam, ular bir-birini juda ham yaxshi ko'rishadi deb shunaqa degan. Endi keyin voy, qizingizni qarang gapini, mana shunaqa deyapti, xursand bo'lib ketdim. Demak, haqiqatan oilangizda o'sha muhabbatni farzandlarning oldida izhor qilar ekansizlar-da. Uni ko'rmagan bola bu gap ayta olmaydi degan bir fikr aytdilar. Alhamdulillah, Allohga shukr. Lekin hamma ham farzandini oldida ham yoki bo'lmasa o'zi ham turmush o'rtog'iga yaxshi ham borsiz. Boringiz uchun men sizni yaxshi ko'raman. Qanday bo'lsangiz, xuddi shundayligingizcha yaxshi ko'raman deb aytishga o'zida jur'at topolmaydi. Ana shunaqa jur'atsiz ayollarga qanday tavsiya berasizki, ular sizdan shu jur'atni olishsin va shu bugun shu ko'rsatuvni, shu dasturni ko'rib o'qish joyini shunday stop qilib yugurib borib xo'jayiniga o'zining muhabbatini izhor qilsin. Hech bo'lmasa telefonda SMS yuborishsin. Oilangizda juda ham go'zal muhit bor. Bu uchun juda ham xursandman. Qaniyda agar har bir oilada shunaqa muhit yarata olsa ayol kishi, chunki asosan ayol kishiga bog'liq bu holat. Lekin bu ba'zi faktorlarga bog'liq, ya'ni insonning temperamentiga, boya aytganimizdek tabiatiga yoki bo'lmasa uning aksentuatsiyasi, xarakterdagi aksentuatsiyasiga ham bog'liq yoki 50% ga uni genetikasiga ham bog'liq. Ya'ni agar uni ota-onasida shu holat bor bo'lgan bo'lsa, demak u farzand ham ehtimol bu narsani izhor qila olar. Agar ota-onasida bunaqa munosabat ko'rmagan bo'lsa, o'z oilasida bu narsani tatbiq qilish ham qiyinroq bo'ladi. Lekin psixologiyada shunaqa praktika bor. Agar u gapira olmasa, demak u yozishni o'rganish kerak birinchi o'rinda. Yozishga ham qo'li bormasa, ko'pincha bu narsaga ham ayollar birdan yozing desa yozib keta olmaydi. Demak u birinchi o'rinda bu narsani tasavvur qilib ko'rish kerak, xayolan. U shu fikr mulohazalarni yozganini, keyin bu narsani ifoda qilganini, ya'ni shunaqa praktika bor psixologiyada. Demak, agar u tasavvuriga sig'dirsa bu narsani, keyin sekin buni qog'ozga tushirsa, keyin u bora-bora tilga ham chiqadi. Shu orqali o'z turmush o'rtog'iga shunaqa shirin gaplarni gapirishi mumkin. Demak, hurmatli ayollar, agar siz turmush o'rtog'ingizga muhabbatingizni, yaxshi ko'rishingizni izhor qila olmayotgan bo'lsangiz yoki hattoki yoza olmayotgan bo'lsangiz, tasavvur qiling. Tasavvur qiling, ko'zingizni yuming va tasavvur qiling. Siz turmush o'rtog'ingizga barcha yaxshi qalbingizdagi go'zal hissiyotlarni izhor qilyapsiz. Buni praktika qilish kerak, tajriba, ya'ni qayta tasavvur qilish kerak. Bu sekin-sekin menimcha bu narsani tasavvur qilgan sari ham insonda o'sha muhabbatli energetika deymizmi, o'z-o'zidan chiqsa kerak. Baribir erkak kishi bu narsani sezsa kerak. Bu yerda shunaqa holat paydo bo'ladiki, hadisga yana murojaat qiladigan bo'lsak, amallar niyatga ko'radir. Agar shunga e'tibor qiladigan bo'lsak, birinchi o'rinda bu mashq qilarkan inson u amal qilayotganini ko'z oldiga keltiradi. Ya'ni unda niyat hosil bo'ladi. Shunaqa qilishim kerak degan niyat hosil bo'ladi. Tabiiyki, sekin-sekin u bu niyati amalga oshadi va inshaalloh oson qo'llay oladi.
Go'zal. Men shu o'rinda o'zi hozir hadis deganingizga o'zim ham hadis esimga tushdi. Bu bir sunnat amal, chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ham aytganlar. Yaxshi ko'rganingizga yaxshi ko'rishingizni ayting, izhor qiling. Nega biz izhor qilmaymiz? Nega to'xtatishimiz kerak? Ayollar tavsiya qilaman. Tavsiya qilamiz-a? Qarangki, aynan bilmadim, sal avvalroq, bundan bir necha yil oldin umuman nainki psixologlar, balki umuman diniy yo'lda yurgan ayollar, olimalarimiz bu haqda gapirishni o'zi ham baribir uyatroq hisoblanardi yoki bo'lmasam yo'q, baribir hissiyotingizni bekiting, sharm degan narsa bo'lardi. Bugun alhamdulillah haqiqatdan men juda ham xursand bo'lyapmanki, bugungi suhbatda mana sizdan ham shu gapni eshitayotganim, ya'ni yaxshi ko'rganimizga haqiqatdan yaxshi ko'rishimizni aytishimiz lozim. Xo'sh, bu masalaga oydinlik kiritdik. Keyingi masala, ayollarimizda shunday bir fikr borki, turmush o'rtog'im menga qilishi kerak. Turmush o'rtog'im yaxshi ko'rishni aytish kerak. Turmush o'rtog'im birinchi yaxshi muomala qilish kerak. Turmush o'rtog'im menga olib berish kerak. Turmush o'rtog'im, ya'ni u hamma narsaga majbur. Chunki men uni ayoliman. Chunki shunaqa va'da berib olgan. O'zi nima berayotganidan xabari yo'q. O'zi nima berayotganini isloh qilmaydi. Faqatgina eri o'sha narsani beryaptimi yo'qmi, o'shani muhokama qiladi, deylik. Yoki bo'lmasam, juda ham bu ham bir nozik mavzuga noshukur bo'ladi. Biz yonimizdagi turmush o'rtog'imizdan nimadir talab qilishdan oldin o'sha munosabatni berishni ham bilishimiz kerakmi? Albatta. Buning uchun har bir ayol, erkak, mayli shariatga muvofiq o'zini turmush o'rtog'i oldidagi vazifalari, haq-huquqlarini bilib olish kerak bo'ladi. Har kim uni oldidagi majburiyatlari, vazifalarini juda yaxshilab o'rganib olsa, bir-biridan talab qilish bo'lmaydi. Har kim meni majburiyatim, men qilishim kerak bo'lgan vazifam degan holda qiladi. Va birinchi o'rinda Alloh roziligini topish uchun qiladi. Er-xotin munosabati bo'ladimi, qaynona-kelin munosabati bo'ladimi yoki ota-ona va farzand munosabati bo'ladimi, har doim buni tagida birinchi o'rinda Alloh roziligini topish turadi musulmon odamda. Bu uchun qilingan hamma sa'y-harakatlar, amallar uni to'g'ri yo'lga boshlaydi. Demak, turmush o'rtog'imizdan nimadir kutishdan oldin birinchi navbatda Allohning rizosi uchun har bir harakatimizni, har bir muomalamizni va har bir so'zimizni shunday bizni Alloh ko'rib turibdi, bizni Alloh eshitib turibdi va faqat Allohning rizosi uchungina bizga Alloh shuni bajarish uchun tushirgani uchungina qilyapman deganimizda natijalar juda ham go'zal bo'ladi. Juda chiroyli gaplar aytdingiz, chunki Shayx Hazratlar Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahulloh ruhiy tarbiya videolarida ham, ko'pgina kitoblarda ham xuddi shu gaplar aytiladi. Alloh meni ko'rib turibdi, Alloh meni bilib turibdi va Alloh men bilan. Agar shu narsani biz har soniyada o'ylab tursak, biz to'g'ri qadam bosamiz. Demakki, har bir holimizning ortida Alloh bor. Lekin shunaqa ayollar borki, men shuncha yaxshi gapirsam ham, men shuncha yaxshi muomala qilsam ham, shuncha mehrimni bersam, menga mehr bermaydilar. Baribir qo'pol gapiradilar, baribir yomon gapiradilar. Demak, bu ayollar ayni mana shu holatning ortida Alloh borligini anglamagani uchun shunaqa munosabat bo'layotgandir. Ya'ni Alloh uchun emas, aynan bir manfaat bilan, ya'ni men yaxshi gapiraman va ular ham menga yaxshi gapirishlari kerak degan bir iddao bor. To'g'rimi? Kutish bor. Kutish bor. Shunchaki fisabilillah, ya'ni Alloh aytgani uchun Alloh yo'lida emaski, qayta javob bo'lishni kutish bor. Bu to'g'rimi? Albatta noto'g'ri, chunki boya aytganimizdek, Alloh roziligi uchun qilingan har bir ishda barakot ham bo'ladi, baxt ham bo'ladi, har bir ish xayrli ham bo'ladi. Men yaxshi munosabat qildim, lekin menga qaytmadi degan narsa qayta deb kafolat ham berib bo'lmaydi, chunki o'sha turmush o'rtog'ini temperamentiga ham ko'p narsa bog'liq bo'ladi. Agar u xolerik temperamentida bo'lsa, u tabiiyki bunaqa narsani qaytara olmaydi. Xolerik temperamentni siz bilan biz tushunamiz, lekin balki bizni tomosha qilib turgan ayollarimiz tushunmasligi mumkin. Bu qanaqa temperamentli ayol? Xolerik temperamentidagi odamlar bular birdan portlab ketadigan, bular asabiyroq,
ular shiddatli, xatti harakati juda tez, chaqqon, ular har doim ambitsiya yuqori bo'lgani uchun lider bo'lishga harakat qiladi. Ular oiladan boshliq, ish joyidan boshliq, hamma joyda boshliq va ular charchamas insonlar. Ular tabiati shunaqangi bardam baquvvatki, boshqa odamni kasalligi yoki chaqqonmasligi, holi yetmasligini ular tushunmaydi. Shuning uchun ham ko'p janjallarga ham shu sabab bo'ladi, chunki ko'pincha erkaklar xolerik temperamentda bo'lishadi. Ayollar ko'pincha, endi bu aynan xuddi shunaqa 100% deb bo'lmaydi. Ko'pincha ayollar flegmatik, melanxolik yoki sangvinik temperamentiga munosib bo'lishadi. Bu holatlar hammasi tug'ma. Erkaklar ko'pincha shu xolerik temperamentda bo'ladi. Erkak kishi tez asabiy bo'lib ketishi, sabrsizroq bo'lishi, masalan, ovqat olib kelayotgan joyda muncha yemilading, muncha sekin olib kelasan deb baqirib ketishi mumkin. Qonni och payti. Masalan, xolerik temperamentda bo'lmagan odam u sabr qiladi, u gaplashib o'tiradi, u ovqat kelguncha noyib turishi mumkin. No, xolerik temperamentdagi odam u birdan baqir-chaqir qilib tashlaydi, chunki u shu zahoti ovqat yeyishi kerak. Shu zahoti aynan shunaqa xolerik temperamentli erkaklarga unda qanaqa muomala qilish kerak? O'sha ovqatni tezroq olib kelmaysanmi? Anjaga millayapsan degan payt ayol o'zini qanaqa tutishi kerak? Endi tabiiy menimcha hozir kulib kelayotgan ayol ham shu yerda to'xtab qolsa kerak, ularning holatidan. Shunda shu demak shu jarayonda baribir ham ayol to'g'ri munosabatni tanlay olish kerak. Bunaqa payt ayol kishi egiluvchan bo'lishi kerak. Ya'ni u bo'ysunuvchanligini, u egiluvchanligini ifoda qilsa, u tabassum qilib tursa, bu holat tez o'tib ketadi. Ya'ni xolerik temperamentdagi odam birdan portlaydi, lekin birdan tushadi ham bu holatdan. Shuning uchun ozgina sabr qilib, shu paytda ayol kishi ozgina o'zini artitsizmini, ya'ni har bir ayolda bor bu holat. Vaziyatga moslashish, vaziyatga moslashib kulib tursa, unga emotsional reaksiya qilmasa, bu holat birpasda o'z yechimini topadi. Xo'p, bunga nima deysiz? Masalan, ayollarni ehtimol bu o'sha miyasidagi, ong ostidagi kutish ham shunga sabab emas. Masalan, hozir erim keladi, baribir baqiradi, baribir urishadi, baribir janjal ko'taradi degan hali u holat bo'lmasdan turib, ayollarni qo'rquvi, ayollarni kutishi shunday bo'ladi va shubhasizki, eri o'zi bilgan va bilmagan holatda ayolining qo'rquvini tasdiqlaydi. To'g'ri. Ha, albatta bunaqa holatlar juda ham ko'p bo'ladi. Ya'ni bu yerda ham o'sha hadisga murojaat qilishimiz mumkin, ya'ni yaxshi gumonda bo'lish. Rahmat. Alloh taolo aytadiki, men sening gumoningdaman. Aynan shunaqa. Agar biz yomonlik gumonda bo'lsak, qo'rquv bo'ladimi, u g'azab, u nafrat farqi yo'q. Yomonlik gumonda bo'lsak, albatta shunga yarasha javob keladi. Agar biz yaxshi gumonni qilsak, shunga yarasha u insonda ham shunaqa energiya hosil bo'ladi. U tabassum qilib turadi, u turmush o'rtog'i kelganda kulib turadi va shunga o'xshash hodisalar. Ya'ni yaxshilik ro'yobga chiqadi, shu oilada yaxshilik hukm suradi. Demak, ayollarimiz birinchi navbatda gumoningizni to'g'rilang. Ya'ni hozir turmush o'rtog'im gul bilan keladi deyishingiz mumkin. Tabassum bilan keladi deyishingiz mumkin. Hozir bu gaplarimni eshitib tasavvur ham qila olmayotgan bo'lishingiz mumkin. Yo'q, siz meni turmush o'rtog'imni ko'rmagansiz. Ular har doim jahlda, har doim qovog'ini o'yib yuradi. Baribir ham eshik kelganda qo'pol muomala bilan kiradi deyotgan ayollar ham bo'lishi mumkin. Lekin bir marta, ikki marta sinab ko'ring, albatta bu ishlaydigan holat. Ya'ni o'zingizni, gumoningizni to'g'rilang. Siz turmush o'rtog'ingiz hozir juda gul ko'tarib kelmasa ham, juda tabassum bilan kelmasa ham hech kimimiz urishmaydi. Birinchisi shunaqa bo'ladi. Keyingilarida o'zingiz xohlaganda o'sha go'zal tabassum bilan ham albatta keladi. Bu bizning gumonlarimizga, kutishlarimizga bog'liq. Masalan, oilamizda bir shirin ovqat qiladigan bo'lsam, turmush o'rtog'im rahmat, juda ham shirin chiqibdi desalar, o'zi to'g'risini aytsam, boshida unaqa demaganlar, lekin buni odat tusiga aylantirish baribir ayol kishini qo'lida ekanda, hali ovqatni qo'ymasdan turib yoki yemasdan turib, yaxshi chiqdimi? Qanaqa chiqibdi? Yoqdimi? Boshida o'zim shu menimcha majbur qilgan bo'lsam kerak, keyin hozir o'zlarida ham bu narsa shakllangan, shirin chiqibdi desa yoki rahmat dadajonisi, bu ovqat shirin chiqishi manda emas, o'sha siz olib kelgan juda ham shirin masalliqlar uchun, masalliqlari shirin. Shunaqa shirin zo'r bozorga qilib kelgansiz, o'sha bozorlikdan shirin masalliqdan ovqat qildim desam, qizim, dadajonim, bu ovqat emas, bu mehr deb qo'yadi-da.
xursand bo'ladilar xo'jayinim hamda. Ya'ni o'sha harakat qilamizki, bir narsani taqdim qilishda, bir narsani ovqatni shunchaki qo'yib qo'yishmas yoki shirin chiqibdi desa yoki rahmat deb qo'yishmaski, unga ham bir chiroyli javob topishga. Va shu javob orqali farzandim ham ana shunaqa javob berishni o'rgandi. Odinaxon Hamasad ustozlarimiz o'rgatganlar, mashalloh deyishdi. Mashalloh, alhamdulillah. Mashalloh, oilangizda juda ham chiroyli muhit. No, bu yerda siz yana shunaqangi zo'r ibrat ko'rsatasizki, farzandlaringizga ular o'z oilasidan xuddi shunaqa munosabat qura olishadi. Inshaalloh. Inshaalloh. Demak, biz erkaklarimizdan nimadir kutishdan oldin o'zimiz ham ularga berishni bilishimiz kerak. O'zimiz ham o'sha muhabbat kutyapsizmi? Muhabbat bering. Turmush o'rtog'ingiz sizni erkalashni kutyapsizmi? Marhamat, o'zingiz ham erkalashni biling. Yaxshi gapirishni biling. To'g'rimi? Yana bitta fikr bildirmoqchi edim. Ya'ni psixologiya tomonidan qaraladigan bo'lsa, erkak kishini agar o'zgartirish xohlasa, ko'pincha savollarda shunaqa murojaat qilishadi ayollar. Turmush o'rtog'imni o'zgartirmoqchiman. Bu umuman noto'g'ri tushuncha. Noto'g'ri tushuncha ham-ku, lekin amalga oshirib bo'lmaydigan holat. Hech o'zi umuman bu niyat to'g'rimi? To'g'ri emas. Erkak kishini o'zgartirib bo'lmaydi. Faqat o'zimizni munosabatimizni o'zgartirish orqaligina erkak o'zini isloh qilgan holda o'zgarishi mumkin. Demak, siz turmush o'rtog'ingiz qilgan shu maqtovingiz, ya'ni kompliment qilgansiz, o'sha maqtovingiz orqali ularni bu oilaga yana ham boshqacha nazar bilan qarash, yana ham ko'proq mehr berishga, o'zini isloh qilishiga katta turtki bo'lgansiz. Alhamdulillah. Lekin qarang, shu o'rinda bilaman, har bitta ayolning qalbida albatta go'zal hayot kechirish, baxtli, saodatli hayot kechirish orzusi, niyati bor va shunga harakat qiladi. Lekin qaynona bilan turgan oilalar bor, qaynona kelin munosabatlari bor yoki qaynonasini oldida o'zining muhabbatini izhor qila olmaydigan ayollar bor yoki bo'lmasa bu narsani qaynonalar noto'g'ri tushunishi mumkin va bu faqat o'sha ayollarga emas, atrof muhitga ham bog'liq ekan, to'g'rimi? Masalan, shunday qaynonalar bor, o'g'lini qizg'onadi. Ana shunday holatlarda o'zini hissiyotini yoki o'zining muhabbatini, o'zini yaxshi ko'rishini ifoda qilmoqchi bo'lgan ayol qanday yo'l tutish kerak? Yaxshi ko'rishni ifoda qilish bu butun oilaga, butun muhitga, farzandlarga ta'sir qiladi va o'sha inson baxt bilan chiqib ketadi uydan, to'g'rimi? Muhabbat bilan chiqib ketadi. Bu faqatgina o'sha o'zini alohida xonasi emas, umuman hayotda buni ifoda qilish uchun va qaynonasini ham g'ashi kelmasligi uchun, qizg'anmasligi uchun nima qilish kerak yoki haqiqatan ham qaynonani oldida o'zini yaxshi ko'rishni aytish kerak emas. Aytmasa ham ifoda qilish mumkin-ku, to'g'rimi? Mumkin emasmi? Aynan Muslimatu saytiga psixologga savolim bor, kunga xuddi shunaqa savol kelganda, qaynonani oldida bunaqa munosabat qilishga yo'l qo'yilmasa, tabiiyki, xotinning alohida xonasi bor. O'sha alohida xonaga kirganda xohlagancha dilizxorlarni qilib olishi mumkin. Lekin bu savolingizda juda ham boshqa qo'rqinchliroq masala turibdi. Ya'ni qaynona o'zini o'g'ildan rashk qilishi bu uni psixik ruhiy buzilishidan kelib chiqqan holat. Agar shu oiladagi o'sha qaynona butun umr o'ziga vaqt ajratgan bo'lsa, qaysi ma'noda u qabrga yolg'iz kirishini his qilgan holda yashagan bo'lsa, o'z amallarini to'liq bajarishga harakat qilgan bo'lsa, u namoz bo'ladimi, u roza, u ibodat, u bolalarga chiroyli ta'lim tarbiya berish, u ilm olish, ma'rifatli bo'lish va shu narsalarni yana bolalarga ulashish, shu kabi amallarida agar bardavom bo'lgan bo'lsa, u hech qachon o'z o'g'lini kelda rashk qilmaydi. Ularni qilgan bir-biriga qilgan munosabati faqat xursand bo'ladi. Demak, bu yerda u rashk qilish holati bor yoki ularni bir-biriga munosabati chiroyliligidan yoki o'g'li keliniga vaqt ajratgan yoki kelini o'g'liga yoqish harakatda bo'lganini noto'g'ri baholadim deb muammo shu qaynonada, ya'ni u o'z ustida ishlamagani, u butun borlig'ini bolalari uchun bag'ishlab qo'yganidan. Ya'ni u ayol o'z amallarini ham o'ylashi kerak-da, oxiratini, bu dunyoda yashash uchun bu dunyoning ham ilmlarini bilish kerak. Agar ayol kishi o'zini bolalariga qurbon qilgan bo'lsa, ya'ni o'z umrini bolalariga qurbon qilgan bo'lsa, demak, bu ayol ham bolalarini onasiga o'z umrini qurbon qilishini kutadi. Bu adirabdan qilinmaydi, u juda chuqur ong ostida turib qolgan ma'lumotlar bo'ladi. O'shalarga binoan shunaqa xatti-harakat qilishni boshlaydi.
hozir endi bu ayni mana shu savolimni eshitib balki ayrim muslima qizlarimizda ayollarimizda yoki onalarimizda yoki qaynonalarimizda shunday savol tug'ilishi mumkin, endi yo'q, qayerdan chiqqan odat bu qaynonani oldida muhabbatini izhor qilish. Buni to'g'ridan to'g'ri tushunishmasligini xohlagan bo'lardim. Nega? Chunki muhabbat faqat so'zda emas. Masalan, turmush o'rtog'iga kelganda tezgina boshqa kiyimini kiyib olish, ro'molini to'g'rilab olish, hech bo'lmasa pardosini yengilgina qilib olish yoki qanaqadir bir atrupa sepib, bu ham bir muhabbat. Bu ham bir muhabbatning izhori. Lekin hattoki shu holatga ham to'sqinlik qilinadigan yoki to'sqinlik qiladigan qaynonalarimiz bor. Xo'sh, bildik. Demak, bu qaynonaning o'zining muammosi, o'zini ong ostidagi deylik holatlari. Kelin, qiz shu holatda qanday o'zini tutish kerak? Bu endi qaynona o'zini ustida ishlash kerak, bildik, psixolog yoki murojaat qilish kerak yoki o'sha gumonlarni o'zgartirish kerak. Lekin kelin mana shu vaziyatda nima qilish kerak? Shuning uchun ham psixologlar borki, ularga murojaat qilish orqali qaynonani bu holatiga e'tibor qilmaslikka yo'l yo'rig'ini o'rganib oladi. Ya'ni agar bu holatga u e'tibor qilaversa, unda qaynonasiga nisbatan xafagarchilik holatlari kuchayib ketadi. Bu bora-bora nafratga, har qaynonasini ko'rganda g'azab qilishiga va bu g'azab oxir-oqibat o'zini jismida, ya'ni sog'ligida o'zgarishlar paydo bo'lishiga olib keladi. U bora-bora kasallanib boradi. Hech bo'lmasa jismoniy tomonda badan baquvvat bo'lsa ham, uni ruhiy, qalbidagi holati juda ham kuchli o'zgarib ketadi. Shuning uchun qaynonani bu holatiga e'tibor qilmaslikka, ko'proq o'zini amallari bilan ovora bo'lishga, ko'proq o'z ilmlarini, bilimlarini kuchaytirishga e'tiborni qaratish kerak. Xo'p, endi ilm olgan, o'z ustida rivojlanayotgan qizlarimiz, kelinlarimiz bor, lekin bor shunaqa qizlar, umuman endi uyda o'tiribdi, hech qanaqa bir unga bir to'siq juda ham ko'p. Endi qaynona shunaqa o'g'lini qizg'anadi yoki o'zini ustida ishlashga masalan yo ilmi yetmaydi, yo vaqti yetmaydi, yo bir salohiyati yetmaydi. Umuman mana shu bir ikki og'iz so'z bilan sal bo'lsa ham o'sha bizni tomosha qilib turgan shunaqa turdagi ayollarga bir yengillik bo'lishi uchun e'tibor qilmaslik deganda nimani tushunamiz? Endi yurak bor ekan, qalb uyg'oq ekan, qalb tirik ekan, e'tibor qilmaslik qiyin. Juda ham qiyin. Odam o'zidan ketish kerak buning uchun, to'g'rimi? Nima qilsak e'tibor qilmasligimiz mumkin? To'g'ri aytasiz. E'tibor qilmay iloji yo'q, lekin e'tibor qilish ham darajalari bor. Ya'ni muhimlik darajasi? Agar har gal shunaqa voqea bo'lganda kelin o'ziga chuqur ovursa, bu holatda xafa bo'lsa, boyaga aytgan holatimiz ro'yobga chiqib qolishi mumkin. Shunaqa paytda men bu narsalarga e'tibor qilmayman degan narsani ongiga singdirish kerak. Ong bu narsaga reaksiya qiladi. Agar bu o'zini qo'lga olib, o'sha tabiiyki o'sha paytda undan emotsiya chiqadi. U emotsional reaksiya qiladi-da. Masalan, nafratlanishi bor, xafa bo'lishi bor, tushkunlikka tushishi bor, g'azablanishi bor. Bunaqa reaksiya qilmay iloji yo'q, lekin har gal shunaqa reaksiya boshlanayotgan paytda u o'ziga savol berish kerak. Men bu reaksiyam orqali o'zimga foyda qilamanmi yoki ziyon? Ya'ni ongida dialog bo'lishi kerak unaqa ayolda. Tabiiyki ziyon degan javob oladi o'zidan o'zi. Mani jismimda qanaqa o'zgarishlar sodir bo'ladi shunaqa payt? Agar emotsional reaksiya qilsam deb savol berish kerak. Unda qizib ketish, yuzi qizarishi yoki terlash, shunga o'xshash javoblar keladi. Demak, yurak tez urib ketishi yoki o'sha paytda miyada aql idrok, ya'ni tafakkuri unda o'sishi boshlaydi, u tafakkur qilishi boshlaydi. Tabiiyki, u qaynonaga qilayotgan e'tibori o'ziga qaratilishi boshlaydi shu holatda. U sekin e'tibor o'ziga qaratgandan keyin u xafa bo'lmaydi, u to'g'ri tushunishga harakat qiladi. Demak, muammo menda emas, qaynonamning o'zida degan xulosaga kelishni boshlaydi oxir-oqibat. Va umuman qaynonasiga nisbatan gumonini to'g'irlash qanchalik muhim? Boyagi aytganimizdagi amallar niyatga ko'radir. Va men sening gumoningdaman. Shu ikkita hadis, to'g'risi men juda ko'p shu ikkita hadisga murojaat qilaman. Hayotimda ham oldimga kelgan yoki qabulga kelgan maslahat so'ragan ayollarga ham ko'p shu ikkita hadisni misol keltiraman. Juda ham chiroyli hadis, bizning hayotimizni ayniqsa hozirgi kunda ijobiy tomonga o'zgartirishga men ishonaman o'zim shaxsan.
albatta bunga zarracha shubha yo'q. Haqiqatan ham gumonimizni to'g'rilab o'sha insonga nisbatan yaxshi gumonda bo'lsak, shubhasiz u o'zi bilgan va bilmagan holatda sizni gumoningizni tasdiqlab keladi. Buni o'qib o'rganganmiz, hayotimizda ham ko'rganmiz. Keling, mana qaynonalarni o'g'illarni qizg'anishi haqida qaynona kelin munosabatini aytdik. Lekin kelin qaynona munosabati ham bor-da. Biz o'rganib qolganmiz, qaynona kelin deymiz. Bu jumlada o'z-o'zidan tabiiyki qaynona aybdor. Ya'ni qaynona kelin munosabatida urg'u qaynonaga ketyapti. Kelin qaynona munosabati ham bor. Ya'ni munosabatlarda aynan kelinni o'rni, kelinni yoki ilmsizligi yoki bo'lmasa johilligi yoki o'sha o'zini o'ta bir holati bilan qaynonaga zo'm o'tkazayotgan bo'lishi ham mumkin. To'g'ri. Qaynonaga ham oson emas, chunki uyga butunlay begona odatlari, o'zini turmush tarzi butunlay begona, boshqacha bo'lgan qiz kirib keladi. Qaynonaga ham uni qabul qilish oson emas, chunki psixologga murojaat qilgan ko'pgina ayollardan eshitamiz, amallab zo'rg'a ko'nikdim kelinimga, uni mani uyimda yashashiga degan gaplarni ko'p eshitamiz. Bu oson emas. Oilaga butunlay begona qiz kirib keldi. Uni odatlari, qiliqlari, o'zini tutishi bu oilaga o'xshash emas. Bu ham oson emas bunaqa begonani qabul qilish. Tabiiyki, bunaqa holatda o'sha kelin agar qaynonasiga munosabatini chiroyli qilib olmasa, ya'ni o'sha yaxshilik gumonda bo'lmasa, undan yomonlik kutish, onadir o'y xayollari bo'lsa, bora-bora munosabat buzilishiga olib keladi. Chunki har bir qaynona uyga kelin kirib kelganda u boshqacha qabul qiladi. U xursand, uyimga kelin keldi va nihoyat to'y qildim degan xursand, juda chiroyli kayfiyatda bo'ladi. Lekin kelinning qanday qiliqlari yoqmay qoladi, bo'ldi. Unga nisbatan qanaqadir nafratni sekin-sekin ortishni boshlaydi. Bu ham tabiiy holat. Ikkita insonni bir-biriga ko'nikunicha bir oilada moslashish jarayoni. Bunga 1 yildan 5 yilgacha vaqt ketadi. Lekin bu yerda yana bitta masala borki, agar qiz bola o'zini onasidan qaynonaga bo'lgan munosabat chiroyli bo'lishi haqidagi fikrlar bilan o'sgan bo'lsa, u chiroyli muomala qiladi. Ya'ni o'zini onasida qaynonaga bo'lgan nafratlarni eshitib qolgan bo'lsa, bolalikdan va ana buving kelyapti, tez anoni hozir baqiradi, hozir urushadi, shunga o'xshash gaplar bo'lgan bo'lsa, u tabiiyki o'zini qaynonasidan xuddi shu narsani kutadi. Negaki boyaga aytganimizdek, 50% ga genetika sabab har xil vaziyat keladi-ku. Demak 50% ga u onasidan bu narsani meros qilib olgan bo'ladi. Bu o'rinda erkaklarimizni ham esdan chiqarmasligimiz kerak. Chunki qaynona va kelin degan joydagi va aslida bu o'g'il. Kelin va qaynona degandagi va aslida bu turmush o'rtoq. Ya'ni ular juda ham oqil bo'lishlari shart. Oltin ko'prikni, o'sha oltin o'rtalikni ushlay olishlari shart. Shunday o'g'illar borki, onalariga juda ham yaxshi e'tiborda bo'lgan va onasini e'tiborida bo'lgan, o'zi ham onasiga yaxshi e'tibor qilgan o'g'illar turmush qurgandan keyin o'sha e'tibori susayadi. Yoki bo'lmasam, susaymasa ham onasiga shunaqa ko'rinadi. Demakki, oqil inson, oqil yigit turmush qurgunicha bo'lgan onasiga munosabati qanday yaxshi bo'lgan bo'lsa, turmush qurgandan keyin 10 barobar uni ko'paytirish kerak. Xuddi shunaqa. Yoki bo'lmasam, aksincha shunday erkaklar bor, onasiga sovuqqonroq munosabat. Bu deganim onasini yomon ko'radi degani emas, ya'ni muhabbatini, mehrini hadeb izhor qila olmaydigan yigitlar bor, siz aytganda bor, hissiyotni bekitadigan. Lekin turmush qurgandan keyin uni turmush o'rtog'i o'sha o'zini hissiyotini erkin ayta oladigan qiz bo'lib chiqsa-da va shu orqali ana yigit ham o'zini muhabbatini, o'zini izhorini sekin-sekin ayta oladigan darajaga yetsa. Ya'ni u onasiga munosabati sustroqlik davom etaveradi, lekin ayoliga nisbatan munosabati yorqinroq aks etadi. Bunda o'z-o'zidan kelib chiqadiki, baribir ham qaynona ona qaraydi, o'g'il o'zgargan. Ya'ni unga onasiga munosabati unchalik emas, keliniga bo'lgan munosabati yorqin. Shu o'rinda keling, erkaklarimizga ham tavsiyalaringizni berib o'ting. Ular o'zlarini qanday tutishlari kerak? Oltin o'rtalik degani bu nima? Erkaklarga agar qaraydigan bo'lsa, ularda bolalarga xos beg'uborlik bor. Ular masalan ayol kishida artistizm bor edi-ku. Ya'ni u o'zini xafagarchilik gohida namoyon qilmasdan kulib turishi ham mumkin, ichida saqlab. Erkak kishida unda sof beg'uborlik, bolalarga o'xshash sof beg'uborlik. U ichida nima bo'lsa, qilig'ida ham, xatti-harakatdan shu narsa ko'rinib turadi.
Tabiiyki, oilaga yangi odam kirib keldi, kelin kirib keldi, erkak kishiga juft halol nasib etdi. Bu juda ham katta ne'mat, ikkalasi bir-biriga katta ne'mat. Mana shunaqa ne'mat borligidan erkak kishi juda xursand, kayfiyati a'lo darajada yursa, qaynanaga yoqmasligi mumkin. Ular e'tibori to'liq kelin ketib qolgandek his qilishadi ko'pincha. Ya'ni e'tibori doim oilaga qaratilgan, bu yerda ikkiga bo'linib qoldi. Shunaqa tuyuladi. Aslida unaqa emas. U muhabbat boshqa. Onaga bo'lgan muhabbat bu butunlay boshqa. Bu hech nimaga teng kelmaydigan narsa. Buni hech nimaga o'xshatib ham bo'lmaydi. Onaga bo'lgan muhabbat. Xuddiki aytamizki, ona ham farzandini boshqacha yaxshi ko'rmaydi, farzandlari bir xil munosabatda bo'ladi degan. Shunga o'xshash. Tabiiyki, u ayoliga nisbatan ham mehr muhabbati ortishni boshlaydi. Negaki, ular birga turmush kechiradigan, g'am tashvishini bir-biriga ifoda qiladigan haqiqiy bir chinakam do'st va boshqa. Qaynanalar qarshi kelishi ham buni ham sababi bor. Negaki, ular butun e'tibori kelinga ketib qoldi deb ko'p psixologga bo'lgan murojaatlarda ham shu savol ko'tariladiki, qaynana kelinga bo'lgan muhabbatini yoki qaynotani kelinga bo'lgan muhabbatini, hurmatini yoki shu oila ahlini, qaynukalarning kenasiga qilgan hurmatli munosabatini hazm qilish sal qiyinroq bo'ladi. Unga tenglashmoqchi bo'lgandek holat bo'ladi. Ya'ni raqobatchilik bo'ladi. Bu hammada 100% shunaqa demoqchi emasman, bor shunaqa oilalar demoqchiman. Mana shunaqa munosabatlarda erkak kishi o'zini onasi bilan o'tirib alohida gaplashib olish kerak bo'ladi. Onajon, sizga bo'lgan muhabbatim dunyoda umuman tengi yo'q. Bunaqa muhabbat dunyoda yo'q. Men sizni har doim birinchi o'ringa qo'yaman, siz meni jannatimsiz. Shunga o'xshagan yoqimli gaplarni ifodalash kerak bo'ladi. Undan keyin onaga bo'lgan muhabbat butunlay boshqacha, xotiniga bo'lgan shar'iy o'sha nikohlangan, o'sha oilaga kelin bo'lib kirgan ayollarga bo'lgan muhabbat butunlay boshqa narsa ekanligini tushuntirish kerak bo'ladi. Albatta, bunaqa bahslardan keyin erkak kishi onasiga sovg'a ulashsa yana ham yaxshi. Chunki ona baribir ayol kishi. Ayol kishining ko'nglini topish uchun albatta sovg'a ulashish kerak bo'ladi. U xotini bo'ladimi, u onasimi, u singlisimi, u opasimi? Agar erkak kishi munosabatlarni yaxshilash niyati bo'lsa, shular bilan albatta birinchi o'rinda shirin so'z, uni orqasidan qanaqadir bir qo'ldan kelgancha bir sovg'a salom ulashsa, bo'ldi, hamma masala hal bo'lib ketadi. Va shu o'rinda menimcha o'sha turmush o'rtoq o'zini ayol bilan ham gaplashib olish kerak, chunki ayoliga bu oilani an'analarini, bu oilani odatlarini, onasini deymizmi, yo xarakterini yoki nima xohlaydi, nima xohlamaydilar, qanaqa munosabat kutadilar bilan hammasi menimcha gaplashib, ona va ayol o'rtasida raqobatchini emas, ona va farzand, ona va qiz munosabatini shakllanishda erkakning o'rni beqiyos. Demak, erkak ham onasi bilan ham turmush o'rtog'i bilan gaplashib olishi kerak. Albatta. Vafodor yori bilan ham chiroyli suhbat qilib, uni ham ko'ngliga qarash kerak, unga yoqadigan gaplarni ifodalash kerak bo'ladi. Ya'ni bu oilaga u bizda o'zbekchada kelin deyiladi, lekin kelin emas. O'sha qizlik uyida qanaqangi mehr muhabbati bo'lgan bo'lsa, ota-onasiga bu oilada ham xuddi shunaqa mehr muhabbatli bo'lsa, bu erkakning roziligini topishni erkak kishi ifodalab gaplashib olish kerak bo'ladi. Albatta, chunki bu o'rinda kelinlarni ham bir tushunishimiz kerak. Nega? Chunki o'sha kelin bu xonadonga kelyaptimi? Ota-onasini qo'yib, opa-ukalarni qo'yib, butun kerak bo'lsa urf-odatlarini ham o'sha xonadonga tashlab, qaysidir qaysarliklarini, erkaliklarini tashlab, bu xonadonga o'sha aynan turmush o'rtog'i uchun kelyapti. Voz kechib kelyapti deya olmaymiz, chunki baribir ota-onadan hech qachon o'zini oilasidan voz kechmaydi. Lekin baribir ham o'zidan kechib, turmush o'rtog'iga o'zini bag'ishlash uchun keladi. To'g'ri, bu juda ham katta stress aslida. Turmush tarzini o'zgartirish, yashash muhitini o'zgartirish, hattoki shu dasturxonga qo'yilgan narsalar, pishiriladigan ovqatlar hamma oilada har xil. Shu narsani ham o'zgarish ham insonga juda ham katta stress bo'ladi aslida. Mana shu narsani ham erkaklar inobatga olish kerak bo'ladi. Qanday qilib ayoliga yordam berish mumkin mana shu stress holatni yengib o'tishda? Birinchi o'rinda gaplashish orqali. Hech qachon dard ichida qolmaslik kerak.
albatta erkak kishi shu ayolini gapirtirish yo'lini qilish kerak. Keyin gaplashib olamiz. Nimagadir menga xafa ko'rinding, shunga o'xshash gaplardan boshlab turib, urush janjalga aylantirmagan holatda u o'zini erkak kishi bo'lgandan keyin tabiiyki ular bizdan ancha aqlli, ular bizdan ancha emotsiyasini qo'lga oladigan, har qanaqa stress holatdan, даже mana psixologiyada ham shunaqa deyiladiki, aynan stress holatda erkak kishini o'zini yo'qotmaydi. Ming aqlli bo'lsin, donishmand ayol bo'lsa, stress bo'lgani butunlay o'zini yo'qotadi. Erkaklarga shunaqangi yuqori mavqe berilgan shariatda ham, masalan, taloq qilish erkaklar uchun berilgan, ayol kishi uchun emas. Nega? Chunki ayol kishi ojiza xilqat. U emotsiyaga beriladi, u emotsiyasini idora qilishi juda ham qiyin masala. Ayol kishi har qanaqa holatda, sovuq aqlli, yoqqan holatda aqlli ish ko'radi. Shuning uchun erkak kishi ayoli bilan gaplashib olishi va unga quloq solishi kerak. Bu yerda kimnidir ayblash kerak emas. Yo onasini, yo o'sha oilada masalan qaynsingil bilan kelin munosabati bo'lib qolsa yoki boshqa munosabat, kimnidir ayblash orqali emas, shunaqa holat sodir bo'ldiki, shu holatdan chiqish yo'llarini tushuntirish kerak. Masalan, shunaqa ibora borki, yomon odamlar bo'lmaydi, yomon muhit bo'ladi. Qanaqadir voqealar yomon bo'ladi. Mana shu narsani tushungan holda erkak kishi ayoliga chiroyli tushuntirishlarni olib borish kerak. Ayblashmas. Ayblasa shu zahoti ayol kishi to'rni teskari kiyishni boshlaydi. Chunki u emotsiyaga berilib ketadi. Umuman kelin shu xonadonni o'ziniki deb qabul qilishi uchun, qaynonani ona deb qabul qilishi uchun, mana shu uy, mana shu muhit endi uniki ekanligini anglashi uchun nima qilish kerak? Psixologlar bunga qanday qaraydi, qanday yordam beradi? Chunki haqiqatan stress. Shunday endi erkak kishi demak unga yordam berish kerak, bilan gaplashib olish kerak. Lekin ayol ham o'zini ustida ishlashi uchun, buni anglashi uchun nima qilish kerak? Bunaqa holatda shu ayollar onalaridagi donishmandlik, o'zini tutib olganlik, qiziga chiroyli maslahatlar berishi, mana shu narsa juda ham katta rol o'ynaydi-da. Agar qiz tushkun kayfiyatda ko'rinsa onasiga kelinlik uydan kelganida, nima bo'ldi, kim seni xafa qildi degan savollar bilan murojaat qilmasdan, boya aytganimizdek 1 yildan 5 yilgacha vaqt kerak bo'ladi shu xonadonga ko'nikishingga. Nimaiki bo'lsa, chiroyli sabr qil deb shunga o'xshash bir nasihatlar qilish kerak bo'ladi. Agar qanaqadir yomon bir voqealar sodir bo'layotgan bo'lsa, kundan kun qiz ahvoli yomon bo'lsa, psixologga borish kerak bo'ladi. Chunki onaga aytib bo'lmaydigan gaplar bor. Agar o'sha paytda qiz yorilib nimadir gapirsa, bu onani qizini shu yomon muhitdan olib chiqib ketish reaksiyasini uyg'otib yuboradi. Tabiiyki, har qanaqa ona o'zini qiziga rahmi keladi, birinchi o'ringa o'zini qizini qo'yadi. Tabiiyki, u bu xonadon munosib emas degan xayol kelib qoladi. Shunaqa hodisa bo'lmasligi uchun psixologga borilgani ma'qul. Psixolog o'sha qizga bu oilaga moslashish yo'l yo'rig'ini tushuntiradi. Shariatdan, dindan xabari bor bo'lgan, ilm olayotgan, bilim oshirayotgan qizlar bo'lsa, ular tabiiyki o'zini intuitsiyasi, ya'ni sezish qobiliyatiga tayangan holda chiroyli bir qarorlarni qabul qiladi, ba'zi yomon voqealarda ham. Ya'ni ilmga, o'sha bilimlarga suyanish kerak bo'ladi bunaqa holatlarda. Ya'ni eri roziligini topish, u orqali Alloh roziligini topish, mana shu narsalarni o'ylab yurish kerak bo'ladi. Albatta, u zulm qilinganga sabr qilinmaydi. Bu butunlay boshqa masala. Bir xilla ursa ham, so'ksa ham, masalan, nasha cheksa, Alloh asrasin, ichkilikka berilgan bo'lsa ya, xulqi xunuk bo'lsa, butunlay chidab bo'lmaydigan ishlarni qiladigan bo'lsa, unga sabr qilib, eri roziligini topish kerak. Tepsa ham roziligini topib, sabr qiling deb o'tirib bo'lmaydi, chunki bu juda ojiza. U tan jarohati, bu yomon oqibatlarga olib keladigan holat. Bu narsalarga sabr qilish kerak emas. Bu yerda dinda sabr qilish kerak degan narsa qo'llab bo'lmaydi. Aynan mana shu yo'nalishda sabr o'sha zulmga sabr emas, ya'ni kim uni yechimini Allohdan so'rab, yechimini kelishiga sabr. Shundaymi? 1 yildan 5 yilgacha vaqt kerak moslashishga. Ana shu moslash davrida tabiiy
u odamni odatlari bu odamga yoqmasligi u tabiiy holat. Mana shu narsaga sabr qilish kerak, zulmga emas. Ba'zan shunaqa mudhish bir voqealar haqida gapirib savollar yuborishadi yoki murojaat qilishadi, maslahat so'rashadi. Odam qo'rqib ketadi. Ayol kishi bu darajada ongsiz bo'lishi kerak emas. Ursa, tepsa, pichoq bilan quvlasa, mani peshonamga shu yozilgan ekan, sabr qilishim kerak ekan. Bu shariat bizdan bu narsani talab qilmaydi. Shariatning talabi butunlay boshqa narsa. Ayol kishidan zulmga sabr qilish yoki ayol kishini qiynalib yashashini shariat hech qachon qo'llagan emas. Hamma narsaning chegarasi bor. Nima qilish kerak bunday vaziyatda? Inson ongli bo'lishi kerak. Bizda O'zbekiston qonun qoidasi bor. Mahalliy komiteti bor, masalan. Inson o'zini shariatdagi o'sha huquq vazifalarini juda yaxshi bilib olsa, konstitutsion qonun qoidalarini maktabda o'tiladi, bu programmalar bor. Shu narsani agar o'rgangan bo'lsa, u zulmga sabr qilmaydi hech qachon. Zulmga sabr qiladi kim? U ruhan, psixik muammolari bor bo'lgan qizlar. Ya'ni uni oilasida shunaqa ahvollar bo'lgan bo'lsa, bir martami, ikki martami yoki doimmi onasi ko'p narsaga sabr qilib ko'zini yumgan bo'lsa, hayot shundan iborat degan tushuncha bo'ladi. Demak, men ham hamma narsaga sabr qilishim kerak degan holat bo'ladi. Yoki u qiz bilimlarga ega emas. Shar'iy ilm bo'lsin, konstitutsion qonun qoidalar bo'lsin, undan ham bundan ham xabari bo'lmasa, tabiiyki u shu narsaga ko'nikishim kerak deb oxiri mudhish voqealarni buni eshitamiz, ko'ramiz. Shularga sababchi bo'lib qoladi, Alloh asrasin. Zulm bo'ladigan bo'lsa, sabr qilish shart deb aytilmagan hech qayerda. Agar uni sog'ligiga zarar yetadigan darajada holat bo'layotgan bo'lsa, shariat bu narsaga sabr qilsin deb hukm bermaydi-ku. Dindan xabari bor bo'lgan har bir inson biladi, jannat onalar oyog'i ostida degan ibora qayerdan kelib chiqqan. Ayoliga zulm qilish mumkin emas, shariatda ayollar juda ulug'lanadi. Bu noto'g'ri tushuncha. To'g'ri o'zbekchilikka borib, mana onam shu narsaga sabr qilgan, men ham shunga sabr qilishim kerak degan o'y xayollar bo'lishi mumkin. Lekin agar shu qiz ilmli bo'lmasa, bilimlar ustida ota-onasi mehnat qilmagan bo'lsa, ya'ni bilim olishiga hech qanaqa e'tibor qaratmagan bo'lsa, tabiiyki shu narsaga sabr qilib yuraveradi. Inson ongini, ya'ni intellektini faqat bilim oshiradi. Qancha ko'p kitob o'qisa, qancha ko'p bilimlarga ega bo'lsa, shuncha o'zini qadr-qimmatini juda yaxshi tushunadi ayol kishi. Agar u bilimlarga ega bo'lmasa, tabiiyki o'zini xor qilib qo'yaveradi. Ya'ni uni ongida o'sha xor bo'lish, o'zini qurbon qilish psixologiyasi tursa, u hamma joyda ham xor qilishadi unaqa ayollar, unaqa insonni. Shuning uchun u ongida ruxsat bermasligi uchun odamlarni yomon munosabat qilishiga unga, u bilim olishga qiziquvchan bo'lishi kerak. U bu narsa bolalikdan tarbiyalanadi. Agar biz qizlarimiz faqat ish qilgan, uni qil, buni qil deb bilimga, ilmlarga ularni chanqoq bo'lishini qo'llab-quvvatlamasak, tabiiyki biz qurbon ayollarni ko'paytiramiz. Alloh asrasin. Demakki, islom din ayollarni ulug'laydi. Qadr-qimmatini oshiradi. Ayollarimiz, doim o'zingizni qadringizni biling. O'zingizni bahoyingizni biling. O'zingizni hech qachon xor qilib qo'yishga yo'l qo'ymang. Endi bu gapimizni kimdir o'ziga moslab sharhlashi mumkin, ha? Yoki, bu nima bu hozir sabr qilma degani, bu oiladan kechib ketishmi, bo'ldi oilani buzib yuborish kerakmi degan fikrlar ham bo'lishi mumkin, chunki hamma har xil hozir oilani buzilish sabablari bor. Agar u giyohvand bo'lsa, u har xil o'yinlarga mukkasidan ketgan bo'lsa, u kompyuter o'yini bo'ladimi, u boshqa qimor o'yinlari mukkasidan ketgan bo'lsa, u harom ichimliklarni ichib kelib, xotinini, bolalarni xafa qiladigan, uradigan, tepadigan bo'lsa, uni bu narsalarga kalta yeb yurib sabr qil demaydi hech qachon shariat. Har qanaqa ayol bunaqa paytda olim ulamolarga murojaat qilishga haqqi bor. Ta'kidlab aytmoqchimanki, ajrashish sabablari bu tan jarohati yetkazilib, o'sha ayolni o'limga sabab bo'ladigan holatdagina. Ungacha ayol kishi o'sha oilani kattalari bo'ladi, vakillar bo'ladi, yaqin qarindoshlar bo'ladi, shu turmush o'rtog'iga gapi o'tishi mumkin bo'lgan, nasihat qilishga haqli bo'lgan insonlar bilan kelishilgan holda bir qarorga kelish kerak bo'ladi. Tabiiy bu yerda to'p-to'satdan ajrashib ketilmaydi, amallari qilinadi.
shunda ham u odam o'zgarmasa, shunda ham zulm qilsa, bu tabiiyki uni ruhiy holati o'zgarganligi sababli, unga sog'lom inson deb qabul qilmasligi sababligina ajralishi mumkin bo'ladi, agar boshqa chorasi qolmasa. Eng oxirgi chora shunda. Eng oxirgi chora shunda. Muntazam bunaqa johillik bo'lsa, Bu ayolni sog'ligini, umrini saqlab qolish niyatida qilingan amal bo'ladi. To'satdan ichkilik ichda ajrashib ketaman yoki giyohvand bo'ldi yoki o'yin ajrashib ketaman emas. Ko'p xotinlar murojaat qilishadi. Ko'plarni turmushi saqlanib qolingan holatlar ko'p bo'ldi, chunki bu yerda birinchi o'rinda ajrashish turmaydi, bu yerda turmush saqlab qolish va o'sha insonni o'sha o'yin o'ynagan yoki ichkilik ichgan odamni to'g'ri yo'lga chaqirish choralari ko'rilishi kerak bo'ladi. To'g'ri, va shu yo'lda o'zini xor qilgan, o'zini xor qilishga munosib ko'rgan ayoli xor qilishaveradi. Qachonki o'ziga baho berishni bilsa, qachonki o'zini qadrini bilsa va qachonki o'ziga har doim yaxshi gumonda bo'lsa, albatta atrofiga xuddi shunday insonlar keladi va albatta atrofidagilar uni shuna qo'llab-quvvatlaydi, qadrlaydi, nazarimda shundaymi? Ilmli bo'lgan ayol amali bo'lsa, shu ilmlariga nisbatan u har doim o'zini qadrini biladi. U hech qachon hech qayerda xor bo'lmaydi, xor qiladigan unda tushuncha ham bo'lmaydi. Mani birov xor qilishi mumkin degan narsa xayoliga ham kelmaydi. Shuning uchun uni hech kim xorlamaydi. Chunki unda sog'lom aql idrok, sog'lom tafakkur va sog'lom ong bo'ladi. Xulosa o'rnida shuni aytmoqchimanki, bugungi ko'rsatuvimiz bizni ko'rib turgan ayollar uchun manfaatli bo'ladigan niyatdaman. Shuni duo qilib qolamiz, chunki haqiqatdan psixologga murojaat qilishga imkoni yo'q bo'lgan ayollar juda ko'p. Uydan ko'chaga chiqa olmaydigan, uydagilar ruxsat bermaydigan yoki yosh bolasi bor. Shunaqa ayollar juda ham ko'p. O'ylaymanki, ularga bu ko'rsatuvimiz ancha manfaatli bo'ladi inshaalloh. Albattaki bir mavzu va birgina ko'rsatuv bilan muammolar hal bo'lishi bu qiyinroq masala. Chunki bir deganda ko'rsatuv bo'ldi, oldi va muammo hal bo'lib ketdi, bu yo'q, unday emas. Lekin shunday bo'lsa ham, ozgina bo'lsa ham bir yo'nalish berish, ozgina bo'lsa ham bir yo'l ko'rsatish, tavsiya berish bu baribir manfaat beradi inshaalloh, xudo xolasa. Demak, keyingi mavzularimiz aynan sizni qiziqtirgan mavzular bo'ladi. Bunga shubhamiz yo'q. O'zingizni qiziqtirgan mavzular bo'lsa ham, taklifingiz bo'lsa ham murojaat qilishingiz mumkin. Albatta takliflaringizni inobatga olamiz, chunki bu takliflarning ortida sizni aynan saodatli xonim bo'lish uchun, saodatli xonim maqomiga erishish uchun qilayotgan harakatingiz bo'ladi. Biz buni qadrlaymiz, chunki haqiqiy baxtli, saodatli, muhabbatli ayol har doim, har yerda, har kimning oldida ham qadrli. O'z qadringizni biling, o'zingizni yaxshi ko'ring va biz inshaalloh yaxshilikda sizlar bilan albatta ko'rishamiz.